Hammaga salom. Bugun biz Home ustidan qochamiz. Bu Roblox albatta. Keyin mana yerda yana ozgina negr o'yinlar bor. Nemer deyapman. Negr o'yinlar bor. U mana birinchi u ana yaxshi. Hozirchaga bo'ladi deyish qiyin demoqchi edim, lekin uni demayman. Vop, vop, vop. Bu yaxshi, bittada o'tyapman hozircha. Hozircha. Ha, bo'ldi. U mana ustiga chiqib olsak o'chiradi ekan. Bu yaxshi bolalar. Mana ustiga yaxshi, endi tepaga chiqamiz ekan. Tezroq yutib tashlashimiz kerak. Ustoz bizani yo'limizda ham chiqishi mumkin. Hali ustoz bilan ko'p narsalar qilamiz bolalar. Videoni oxirigacha ko'ringlar o'tkazmasdan. Bam bam. Nega aynan Roblox o'ynayapman bolalar? Chunki Roblox o'ynam ko'p ketyapti. Bolalar, mana qo'ysak. Mana. Hozir telefon qotib qoldi ozgina. Uy, mana sirg'anib tushyapmiz. Ustoz oldi keldimi men? Ochib bo'ladimi? Yo'q, ochib bo'lmas ekan. Ha, ustoz oldi kelmaydi. Ustozdan biri ham qochib ketishimiz kerak u uzoqlarga. Sukut. Qoch. Ustozim mazzani qochiray deb qo'y. U ustoz faqat meni qo'llaydi bolalar. U boshqasini qo'llamaydi, faqat meni qo'llaydi. Nimaga bilmadim, lekin boshqalar qo'llamaydi, faqat meni qo'llaydi. Va, semiz. Xom semiz, tutolmadim, kel. Hop, hop. Ana. Hop. Dorbozman u, bilmaysizlarmi shuni? Parkurchiman men. Bir ikki marta o'tolmay qolishim mumkin hali. Lekin hozircha yaxshi o'tyapman. Uy, juda qiyin bosqich. Tushib ketamanmi? Yo'q, tushib ketgim kelmayapti. Yo'q, yaxshi. Yaxshi. Hozirchaga bo'ladi. Oh, mana shu yerim qiyin. Yaxshi uddaladik. Bokslardan, meshoklardan o'tishimiz kerak. Bu yoqqa o'tgan zahoti o'tamiz. Bosamiz. Urilamizmi? Ay, bu yerga tusharkanmiz. Har ehtimolga qarshi sakrashni ham bosyapman, bu uchiraversin. Chunki ba'zi birlar uchirmaydi. Uchirmaydi emas. Ana, aytdimmi? Aytdim. Uchirmaydi dedim. Sizlar ishonmadinglar. Ba'zi birlari uchirmaydi, keyin uchirib ketadi. Hop, mana shu uchirsin-da. Oh, uchirdi, yaxshi. Endi biza adashmasam eshikni ochishimiz kerak. To'p bor ekan. To'p bilan qattiq urib ocham. Score a goal to open deb qo'yibdi. Gol uring deyapti. Ha, mana. Mana shunga gol urar ekanmiz. Davr uzoqdan turib uramiz bolalar. Bam. Bam. Siz kutib turgan ekan bolalar. Yopilam? Yopilar ekan. Nariga ketishi bilan qochamiz. Uy, semiz, uy, xom semiz. Anta tualet bor, o'sha tualetga kirib olishimiz kerak bolalar. Voy, kelyapti, qoch. Ikkinchisidan mana yerda yo'l bor bolalar. Mana shu yo'ldan qochib ketamiz. Ha, xom semiz, tutolmaysan. Hali, ha, endi ana unga uramiz. O, bittada yaxshi. Mana shunga urush yo'qotdi va pishi. Roblox o'ynam ko'p ketadi. Robloxni man birinchi marta o'ynayapman va birinchi videoyim, lekin menga yoqyapti Roblox o'yini. Oldin yoqmasdi. Do'stim o'ynardi faqat. Ha, mayli, ko'p gapirmaymiz. Ortiqcha gaplar kerak emas. Bir vaqtga qoldi-ya, o'yladim. Bu yoqqa, ha, bu yoqqa. Lekin молодец, shuncha balandliklardan yiqilsak ham chidayapti u братишка. Ух ты. Hop, ketdik, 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 ketdik. Biz ham bir tezroq qochib ketishimiz kerak ustozdan. O, energetik ichamiz ancha-da. Beringlar. Ha, ichyapman ekan. G'in, g'in, g'in. G'in, g'in, g'in. Вообще tez bo'lib ketaman bu bilan. G'in, tushib ketdim. Hali qaytadan g'in, g'in. Давай, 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 bolalar. Давай, давай. Yutib tashlaymiz. Давай, давай. Давай. Tush, tush. Uy. O, davom ettiraman bolalar. Ko'p vaqtlar. Nihoyat bo'ldim do'stlar. Men yana ko'p yiqilib tushdim. Buni videoga olib kelmay kechirasizlar. Sizlar ham ko'rganlar keldi. Boshqa ilojim yo'q edi. Ko'p vaqtlar. Ya, men o'ynayman. Ustoz bilan o'ynar ekanmiz. Yo, sen ustoz. Ustoz qanday o'tib ketyapti? Mana bot ham yuribdi. Ketyapti. Ustozdan qanaqa o'tib ketishim kerak? Voy, yo'limga tiqilma, ustoz degan nomingga. Ustoz maraz. Qoch. Qoch. O'taman. Ustoz yutib olyapti. Ustoz o'tib ketdi. Voy, shuncha o'tib ketdi. Voy, afsus. Voy, men qanaqa qilib ustozdan o'tib ketishim kerak? O'tib ketaman dedim, o'tib ketaman. O'tib ketishim kerak. Prям uy, ozgina o'tib ketolmadim. Yo'q. Yo'q. Iltimos, iltimos. O'tib ketay, o'tib ketay. Да, o'tib ket, o'tib ket, o'tib ket. O'tib ket. Yo'q, tezlikdan ol, ol. Yurmayapti. Oh, yutqizdim. Yo'q, yutqizdim. Yana qaytadan o'ynayman. Bu safar aniq yutaman, aytib qo'y. Bossing, ustoz. Bu qanaqasi tez yurib ketyapti boshdan, mana qaranglar. Tez yurib ketyapti. Dvigatel o'rnatganmi deyman-da, ustoz. Ustozim kirsa qanaqa o'tish kerakligini bilyapti. Qoch. Qoch. Ketolmaysan, kal, kal, maraz. Ketolmaysan. Ketolmaysan, yetolmaysan menga. Man bir, man bir, man bu, man bu. Uy, orqamda ekan, sezdim. Qaranglar, men qanchadan keyin bosyapti bu. Ha, bo'ldi, qolib ketdi u bot. Yarim bo'ldi. Nima senga? O, bo'ldi, men yutdim. Man bir, man bir. Oh, man bir, man bir, man bir, man bir, man. Da bela. Ama bot yarim yo'lda qolib ketdi. Hopdan chiqamiz, chiqamiz, chiqamiz. Dan chiq. Yaxshi. Oh, men oldin quvurlar ustasi bo'lganman, bilmaysizlarmi sizlar? Shuni. Bittada o'tyapman. Bu qismni bir. Voy, mana shu вообще qiyin aytib qo'yay. Lekin bittada o'tdim. Endi adashmasam ustoz bilan urushamiz, kuch sinashamiz ustoz bilan. Da, urushamiz. Qo'limga ko'p tok beringlar. U berdi, berdi. Ha, na, ustoz. Na, ustoz. Yana pastdagi uni joni, tepadagi, o'ng taraf tepadagi mening jonim bor. Bilsanglar kerak o'zlarim. Men bilmagan bo'lsa aytib qo'yaman. Ma, ustoz, maraz. Narloq turasiz, porlab ketasan. Ma, sen bundan battariga loyiqsan. Ma. Endi avtobusga o'tirib qotsak kerak. Mana shu yerga olib kelib tashladilar. Endi bu yerga ketsak, qotsak kerak adashmasam. Hech narsa bo'lmayapti. Da, YouTube'dan like bosib obuna bo'ling. Like bosib obuna bo'ling.